Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, mana archa gilos danagini ekuvdik. Xudo xohlasa, inshaalloh, mana qatorlashib chiqishni boshlabdi inshaalloh. Bugun mana 15-mart. Xudo xohlasa, mana shu oyda oxiriga полный chizilib chiqib oladi mana holat. Ko'z tegmagir, mana chizilib chiqqan. Rosa nihoyatda go'zal holatda. Bu yog'i ham mana chiqyapti. Xudo xohlasa, to'liq chiqib olgandan keyin yana bitta обзор qilamiz inshaalloh, Xudo xohlasa. Archa gilos danaga ulangan haqiqiy валовой bandi uzundan so'raganlarga yana qanaqa Светлорис bor, mana Skina, xullas 5 xil, 6 xil, Xudo xohlasa, mana o'zi mana yerda 6 ta qator. Mana shu yerda 6 ta qator, uzuni 300 metr. Shunga Xudo xohlasa niyat qilib turibmiz 6 xil gilos ulash. Birinchisi валовой, ikkinchisi, xullas shunaqa sortlar ko'p. Ana shu 6 xil sortdan ulaymiz. Bemalol murojaat uchun telefon raqamlarimizni pastga anaqada qoldiramiz. Og'zaki ham aytib o'taveramiz. 94 106 10 47 raqamiga qo'ng'iroq qilib, gilos so'ragan aka ukalar bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Sog' salomat bo'linglar.